8 iyul. Әтігәлік hajatga elib chiqish ishi boshlandi. Men taladan kirishim bilan bizni oftobga elib chiqib yuradigan mahbus Xanzo kelib, "Yük taxlaringni bog'la" dedi. Yuragim ajoyib bo'ldi. "Nega apurdi?" deb so'radim. U kulib, "Maktabga apurdi seni" dedi. Yalgan deyapsan, dedim. U yana kulib turib, "Bizning oramizda ishlaysan, doktor bo'lasan" dedi. Men yalgan deb ishonmadim. "Rostini aytsang-chi?" U, "Rost, shu do'stingning yeniga olib boramiz" dedi. U Xanzo doim menga "Bugun opang keldi" deydi. Kim kelsa, nima elib kelsa, asta kelib xabar qilib qo'yadi. Shundaqla Sajidaning ahvolini menga yetkazib turadi. Qaysi kamerda qancha kishi bilan yotadi, ahvol qandoq, salom aytdi deydi. U menga, "Sening do'sting doim yig'laydi. Bir kuni ovozini chiqarib qattiq yig'layotdi. Uning yeniga kadrlar kirib ketdi. Keyin so'rsam, ichim pushidi deb aytdi. Do'sting doim yig'laydi. Sen doim naqsh aytsan. Ishkinglar ajoyib qiziq" dedi. Men, "Qanday qilasan? Iching pushgandan keyin nima qilishni bilmaysan, shundaqmi?" dedim. "Rost, boshqa kelgandan keyin chidamay amal yo'q. Bu turmushga erlarmi chidayolmaydi" dedi. U Xanzo odam yo'q vaqtlarda kelib, kichik ishini echib, ahvol so'rab paranglashib, bu yerning ishlarini deb beradi. Keyingi kunlarda u "Menga sizlarning vaqtinglar oz qoldi. Sizlarni endi kesishi mumkin" degan edi. U menga turmadagilarning salomlarini yetkazib turadi. Har holda turmadagilarga yumshoq ko'ngil odam edi. Men xushal bo'lib, "Rostmi?" deb so'radim. U, "Rost, tez bo'l, narsalaringni yig'ishtir" dedi. Men aldirash narsalarimni yig'ishtirdim. Xushalligim ichimga sig'may, Sajidani ko'rishga shunchalik aldiraydim. U qandoq bo'lib ketgandi? U meni ko'rganda qandoq qila? Endi Sajida bilan qancha yassamni zerikmayman deb o'ylaydim. "Tez bo'l" deb yuk taxlarimni uningga ko'tarib kelsam, eshik ochiq. Ular hojatxonaga ketgan ekan. Berib, qolgan narsalarimni elib keldim. Qarasam, uyda 3 o'rin seliqliq turdi. Bular o'rinlarini yig'mabdi deb o'yladim. Kamerning ichi qorong'u, paskana chang to'pi bosgan, uyning ichida yuz yuydigan dos, qacha, supurgi va latla chechilib yotadi. Men Sajidaning adilidan tundim. Ular qachon kelar deb ishga qarab kutib turdim. Ishik oldida saqchilar va turma ichida ishlaydigan mahbuslar va boshqa xizmatchilar hammasi bular qandoq ko'rishadigan deb qarab turadi. Ko'p o'tmasdan zalda oyoq ovozi anglandi. Men bularga ko'rinmaslik uchun o'zimni chetga elib turdim. Ishdan 2 Xanzo ayol tung ko'tarib kirib keldi. Ular meni ko'rib, ko'zlarini alaytib, gapmi qilmay qarashib turib qoldi. Arqadan kechikmay Sajidaning mangan oyoq ovozi anglandi. Ko'p o'tmasdan ishdan ustida yeshil palto, putida o'tik, beshiga yung yog'liq bog'lagan, qopig'ini turib yerga qarab mengib Sajida kirib keldi. U katta qarab turgan meni ko'rmadi. Men midir qilmay kulib qarab turdim. "Sajida" deb berib quchoqlab ko'rishkim keldi. Lekin eshik oldida turganlar oldida o'zimni tutib turdim. U 2 qadam mengib kelib meni ko'rdi.
Maң qarab, ko'zi yumaloq bo'lib, deb ichiga tortib, o'zini manga otdi va qattiq quchoqlab yig'lab ketdi. Ishga o'lashgan shuncha kishi bizni tomosha qilib qarab turardi. Men Sajida bo'ldi, yig'lama. Ular qarab turdi. Ko'zingdan ko'rsatib yosh chiqama, deb bezlashga boshladim. Sajida faqat o'zini to'xtatolmay yig'laydi. Meningmi ko'nglim eski bo'lib ketdi. Sajida, jinim do'stim, yig'lamasangchi, men seni sevib yaningga keldim. Endi birga yashaymiz, deb bezildim. Eshik tug'dikilar ishni taqab ketishdi. Sajida haqiqatan shunchalik o'riqlab ketganki, ko'rib ichim og'rib ketdi. Nim bo'lding? Og'rib qoldingmi? Qo'rsqing ochdimi? Uydagilardan biror odam kelmadimi? deb so'radim. 2-3 kun bo'ldi. Dizenteriya bo'lib og'rib qoldim. Gap qilma. Shunchalik yog'liq narsa yegim kelib ketdi. Hadam bir qatim kelib ketgan ekan, biroz konfet bilan ushaq-tushak narsa ilib ketdi. Opam anlamadimikin? Bichora qandoq bo'ldikin? Akam yekimning endi chiqishi bilan mening bu yerga kelishimni demamsan. Opamni o'ylasam, yo'q bo'lib ketaman. deb yana ko'zlaridan daryo yoshlar to'kildi. Men Sajidani bezlab, yig'lama Saji, o'zingni tut. Og'rib qolsang qandoq qilasan? Biz bu ishlarni boshdan o'ylab ko'z oldimizga keltirib, butun bo'ldigan yomon kunlarni yengalaydigan irodani o'zimiz tiklab, ondan bu yo'lga kirgan edik. Shundoq emasmi? Biz birinchi qadamni bosib ketib boramiz. Kaynimizga hargiz yonmaymiz. Oldimizda har og'ir kunlar bor. Biz shu kunlarni mengib o'tishimiz lozim. Shuning uchun bizda qat'iy iroda, oliy ruh ham salomatlik kerak. Ruhingni hargiz tushirma. Biz xalqni, vatanni deb o'zimizni va ota-onamizni o'ylamadik. Hozir ham ularni o'ylamaylik. Biz boshda yomon kunlarni o'ylaganda, mushuning hammani o'ylagan edik, ham bilatdik. Bugun oldimizga keldi. Chidash kerak. Endi bir narsa Sajida, biz odatga suyungul va Sajida emas. Biz ko'tirib chiqqan g'oyimizning vakili, ham biz tashviqot bayrog'i. Shuning uchun biz oliy ruh bilan har ishlar ulgu bo'g'idek holda yashab, kishilarning qalbida o'rin elishimiz lozim. Endi hargiz yig'lama. Yig'lash ojizlikning belgisi. Uydagilarmi bizning salomat ruhli turishimizni tilaydi. Ularmi bizning g'oyimizni qo'llashi mumkin. Do'stim, el uchun o'lsakmi biz baxtlik. O'zimiz shuningga rozi edik-ku, dedim. Hey, canım do'stim, sen bo'lmasang qanday qilardim? So'zlaringning hammasi to'g'ri. İçim sıkılganda seni bek sevgindim, deb so'zlab o'tib, yana yo'g'on chiroyli qora ko'zga yosh keldi. Sajidaning ko'nglini ko'tarishga tirishib, ko'p so'zladim va sumkamni aqtirib, uydan kirgizgan pulga har haftada turma ichida setiladigan yemeklardan setib olgan ozg'ina pochkalni chiqardim. Va uydan kirgizgan narsalardan qaymoqni seni o'ylab elib qo'ygan edim, deb uni oldiga qo'ydim. Biz o'tirib paranglashib choy ichdik. Saji, endi ikkimiz paranglashib zerikmay turadigan bo'ldik. Qandoq yaxshi, men shuncha vaqt yolg'iz turdim. Yolg'izlik nima degan yomon? Men zerikkinimdan uydan chashqan chiqadigan to'shikning og'ziga biroz non tashlab qo'ysam, chashqalar yugurishib chiqib, bichirlab nonni talishib yesa, shuning qarab ko'nglim xush bo'lardi. Shunchalik odam sevgindim. Dunyoda yolg'izlikdan yomon narsa yo'qkan. Yelim yaxshi, sening yaningda bu ikkisi bor ekan. Biroz yaxshi bo'lgandi, dedim. Hey, suyun, nerkindaysan?
bular yana shu xitoyliqini qildi. Mening midir qig'inimdan tortib, hamma ishlarim ustida, ishni urib, soqchi chaqirib, mening ishxonaga chiqadigan ishim bor, deb chiqib, meni chiqishtirib, bir qancha qatim meni oqtirib so'roq elib chiqdi. Erkin turolmadim. Bir eski narsa ekan bu. Bu uyga jiq ayollar kelib qo'nib o'tib turdi. Az deganda 3 odam turdik, dedi. Sajida o'zining turmaga elib kirgandagi vaqtini so'zlab berdi. So'ng meni elib kirib, ishni shunda qattiq yapqanda, ko'z oldimga opam kelib, ishga eslib vaqirab yig'layotgandek bo'lib, yuragim erib ketayotgandek o'zimni tutolmay ketdim. U vaqtda bu ikkisimi yo'q, oftobga elib chiqib ketgan ekan. Bizning o'dildagi uyda ablis bor ekan. U menga: "Sajida, nim bo'ldi? Yig'lama, sabr qil," degan siri o'pkamni bosolmay, nima dey? Bular kirib gap qilgandan keyin bir oz yaxshi bo'ldim. Shunday qilib bir oygacha yig'ildim. Ablis bichora meni bezlab holi qolmadi. Jinim suyin, opamni o'ylasam, hozirla kelim bo'g'ildi. Ko'rdingmi? Opam betalay umrda bir qatimmi yaxshi kun ko'rmadi. Hekim kirib 2 yil yetib chiqdi. Abli xayr degan ukam kichik turib soyizga qechib chiqib ketdi. Dadam opamni 27 yoshida ushoq bolalar bilan tashlab, savdo qilaman deb ketib qilib, chet yurib o'lib ketdi. Opamning qilmagan ishi qolmadi. Shunday qilib bizlarni boqqan edi. Endi mening ahvolim demamsan, deb yig'lab ketdi. Men uni bezlab orani to'xtatdim. Uzun o'ltirib paranglashdik. Sajida menga: "Bilamsan, oblikim degan narsa xoinlik qilib bizni tutib beribdi. Anladingmi?" dedi. "Ha, so'roq ustida anladim. Bularning hamma narsani bilib so'zlab o'ltirganiga qaraganda, ichimizdan birisi pashqagan o'xshaydi deb o'ylagan edim. Degandek, oblikim bo'p chiqdi. Odamning tashqi qiyofati va so'ziga qarab, odam digli bo'lmaydi ekan. Anglab shunchalik nafratlandim. Boshda yeb uchini setib oldi tepadi. Oblikim yeshib ichib berdi. Men qo'lga ilinganimga ichinmayman. Aramizda shundoq bo'mg'ur, maydonsiz xoinlarning bo'g'iniga ichinaman," dedim. Sajida: "Menmo uning shundoq yigit beshi bilan xoinlik qilgani uchun nomuslanmag'iniga qarab nafratlandim. Odam emaskan u," dedi. Shundoq so'zlar bilan paranglashib o'ltirib, kech kirganimni bilmay qoldik. Naqshi aytdik, kulishdik, tong otqicha uxlamay so'zlashib o'ltirdik. Derazadan ko'ringan oyga qarab, maktabdagi oydin kechalarda vaziyat haqida so'zlashganlarimizni esladik. Endi oydin kechada turimda paranglashayotimiz. Men derazadan osmonga qarab, Tatar shoiri Abdullah To'qayning "Ko'kda yulduz yaltiradir, tun qora bo'lgan sayi, yodima tangrim tushadir, baxtim qora bo'lgan sayi" degan she'ri yodimga keldi. Men uni Sajidaga deb berdim. Ikkimiz takror bir necha qatim o'qidik. Qimmatli radio do'stlar, bu tarixiy asarning davomini keyingi qatimliq roman anti saytimizda huzuringizga sunamiz. Xayr xo'sh, ko'rishgacha omon bo'linglar.